O'zbekiston milliy terma jamoasi jahon chempionatiga yo'llanmani qo'lga kiritishi uchun sanoqli ochkolar qolmoqda. Timur Kapadze shogirdlari ertaga Eron terma jamoasini mag'lubiyatga uchrata olsa, jahon chempionati chiptasini hal qiladi. Bugun esa o'yindan oldin rasmiy matbuot anjumani bo'lib o'tdi. Ushbu matbuot anjumanida terma jamoamiz bosh murabbiyi va Abbosbek Fayzullayev ishtirok etdi. Anjumandagi intervyuni sizga taqdim etamiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, unda ushbu roligimizga atiga bir dona like tugmasini bosib, agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, unda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Assalomu alaykum. Albatta, ertaga qiziqarli uchrashuv kutib turibdi. Bilamiz Eronni qanaqa kuchga egaligini, o'zimizni ham kuchimizni bilamiz. O'shaning uchun o'ylaymanki, yaxshi tayyorgarlik ko'rdik, ko'ryapmiz ham. Inshaalloh, hammamiz tayyormiz ertagingi o'yinga. Rahmat. Assalomu alaykum barchaga. Ertaga juda ham qiziqarli o'yin kutib turibdi. Ikkita yaxshi saviyadagi terma jamoalar o'rtasidagi o'yin kutib turibdi. Lekin biz bu yerga g'alaba uchun kelganmiz va Xudo xohlasa, bor kuchimizni berib g'alaba uchun harakat qilamiz. Endi albatta, Eron terma jamoasini, umuman Eron ligasini hozir yaxshi bilamiz, chunki futbolchilarimiz o'ynaydi. Biz milliy terma jamoalar ko'p to'qnashib kelganmiz, to'qnashib kelyapmiz ham. O'shaning uchun ozmi ko'pmi o'zimiz o'ziga yarasha informatsiyani egamiz. Albatta, futbolchilardan ham kerakli ma'lumotlarni olganmiz. Avvalambor, savol va maqtov uchun rahmat. Lekin hozir bu savolga javob beradigan mavrid emas deb o'ylayman, chunki ertaga muhim o'yin kutib turibdi va bor konsentratsiya hozir o'yinda. Albatta, solishtirish, manimcha, o'rinsiz. O'sha paytda o'sha avlod kuchli bo'lgan. Xuddi shunaqa Eronda ham hozirgi kunda mana shu avlod kuchli. O'shaning uchun solishtirmagan bo'lardim. Hozirgi kunda eng kuchli avlod bilan harakat qilyapmiz va inshaalloh, maqsadimiz sari yaqinmiz, amalga oshiramiz. Endi albatta, ularda o'ziga yarasha o'rni bor. Kuchli futbolchilar, terma jamoaga kerakli futbolchilar. Но futbol bu. O'shaning uchun o'rniga boshqa futbolchilar chiqadi, harakat qilishadi deb o'ylayman va Ostonga keladigan bo'lsak, jarohati bor edi. Но tayyorgarlik ko'ryapti, qaraymiz, qanchalik tayyor bo'ladimi ertagingi o'yinga yo yo'qmi. Qolgani hammasi sog' omonmiz, tayyormiz. Qolgan futbolchilar, o'shaning uchun hammasi joyida. Tayyorgarligimizni ko'ryapmiz. Qirg'iziston bilan bo'lgan o'yinni albatta tomosha qilgansiz. Sizningcha, O'zbekiston milliy terma jamoasi bu o'yin bilan Eron termasini ham mag'lubiyatga uchrata oladimi? O'z fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Milliy terma jamoamizga albatta omad tilab qo'yishni unutmang. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.